Do'stlar, Guliston metan gazi navbatdagi mashinamiz Damas avtomobili bo'ldi. Buni xudo xolasa to'liq obzor qilib beraman. Metan gaz o'rnatish haqida bilishingiz kerak bo'lgan ma'lumotlarni batafsil har birini aytib o'tishga harakat qilaman. Avtomobilning old qismiga qo'yiladigan jihozlar bilan tanishtirib o'taman. Birinchi bo'lib reduktorimiz. Laydua, Xitoy original reduktor hisoblanadi. Buni laydasi ham bor. Ko'pchilik laydasini original, layduani Xitoy deb patelka deb o'ylashar ekan. Bu xato. Laydua reduktorga nisbatan layda reduktorining ot kuchi katta hisoblanadi. Damas avtomobiliga layda reduktori bilan ustunlik qiladigan bo'lsak, mashina bo'g'ilib qoladi. Laydua reduktordan qo'yishni maslahat beraman. Immuniy mana shu laydua reduktoridan. Xitoyniki original mahsulot. Hop, palavorotimizga keladigan bo'lsak, klapni palavorot qo'yishni maslahat bermaymiz. Yarim avorotli. Qisib qolib, ertaga gaz chiqmay, muammo bo'lmaydi. Mana shundan maslahat beramiz. Zabrashni ham Euro zabrashdan hisoblanadi. Do'stlar, kulchatil 301 kulchatil bo'ldi. Ko'rishingiz mumkin. 4 ta chiroq yonib turadi. Har bitta 50 ta davleniyada bitta chiroq kamayib, nechta gaz qo'yganini bilsangiz bo'ladi. Mana shu holatda ishlaydi. Kulchatil neytralkasi bor. Zavodskiy perdelka qilingan. Qo'lda perdelka qilinmagan. Ertaga xudo xolasa kuyib qolib, bosh og'riq bo'lmaydi, do'stlar. Aynan mana shu kulchatildan qo'yishni maslahat beraman. 301 kulchatil. Zo'rda. Sinan ochib, necha gaz qo'yganini ko'rib yurmaydi. Mana shu yerda akkuratni qilib qo'yib beramiz. Damasning oldi qismi tayyor holatga keldi. Dabchaslarni joylashini ko'rishingiz mumkin. Reduktor, zabrashni, kulchatilni xohishingizga ko'ra xohlagan joyingizga qo'yib berishingiz mumkin. Orqa qismida ishlar o'yinib ketmoqda, ko'rishingiz mumkin. 3 ta lentaga ideal holatda tortib beramiz. Gaz balonimiz 65 litrli shaffof gaz balon bo'ladi. Damas gulishtilni perdelka qilish uchun yechib olganmiz, ko'rishingiz mumkin. Sababi gaz balonga tegib qoladi gulishtilar. O'rta tarafga qo'yib beramiz perdelka. Agar mabodo orqasidan chiqarmoqchi bo'lsangiz gulishtilni gaz o'tgandan keyin bemalol chiqartirib olsangiz bo'ladi. Avtobenzinga borib bemalol chiqartirib olsangiz bo'ladi. Bizda hozir bunga sharoit yo'q, sababi unga turbasi yetmaydi o'ziniki. Ikkinchidan, gay ruxsat bermaydi. Gaydan keyin bemalol chiqartirib olsangiz bo'ladi. Damasimiz tayyor holatga keldi, ko'rishingiz mumkin. Ideal holatda yopiladi. 3 ta lentaga holatda shaffof gaz bilan 65 tarik ideal holatda joylashdi. Sizga ham xuddi shunday sifatli va tezkor xizmatlar kerak bo'lgan bo'lsa, pastdagi raqamlarga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Savollaringiz bo'lsa, kommentariyada bemalol yozib qoldirishingiz mumkin. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun podpiska bo'lishni unutmang.